Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar, hurmatli kuzatuvchilar. To'xtamurod Qamchiyev gaylar to'xtatganda ulardan o'zlarini tanishtirishini so'rashimiz qanchalik to'g'ri? Shu haqida ma'lumot bersangiz, iltimos. Gay xodimi to'xtatganda sizga o'zini tanishtirishi, familiyasi, unvonini ma'lum qilishi, siz so'rasangiz, xizmat guvohnomasini ham ochib ko'rishi mumkin, lekin xizmat guvohnomasini siz demak qo'lingiz bilan ushlab olib ko'ra olmaysiz. To'xtamurod Qamchiyevga javobimiz. Obid Hasilov adashishimiz ekan, zinak 10 kilometrgacha mumkinmi? Nima degani? Qaysi zinakni nazarda tutasiz? 10 kilometrgacha mumkinmi deb. Demak 10 kilometrga amal qiladi agar tegida 10 kilometr deb yozsa va qo'shimcha chorraha chiqmasa. Obid Hosilovga javobimiz. Obidjon salom, Farg'ona yo'lidagi Risiga chapga burilish ham mumkinmi deb savol berishdi. Yo'q, mumkin emas. Yo'da ikkita kesishma emas. Salom, 327 belgisi qancha minut to'xtab tursa bo'ladi? 327 yo'l belgisida umuman to'xtashi o'zi mumkin emas. Agar faqatgina litsenziyangiz bo'lsa, taksi bilan shug'ullanishga ana o'shandagina ruxsat beriladi 327 da to'xtab, odam tushirish va odam olishga, shuningdek yuk tushirib, yuk olishga. Bo'ldi, boshqa hollarda mumkin emas. Aptechka огнетушитель olib yurish kerakmi? Hozir ham aptechka огнетушитель olib yurish kerak. Xurshid Mavlonov обязательно bo'lishi kerak oldingizda. Gay lekin sizdan talab qilib ochib so'rashi mumkin emas. Qachonki reyd bo'lsa, o'shanda ochib ko'rishingiz kerak bo'ladi. Azim Artikov mustaqillikda borishda Tsum tomonga burilish mumkinmi? Mustaqillikdan borishda Tsum tomonga burilish mumkin emas. Yo'da ham ajratuvchi bo'lak yo'q chapga. Aka, gaz akti srogi o'tgan bo'lsa, jarima maydoniga qo'yiladimi? Gaz akti srogi o'tgan bo'lsa, jarima maydoniga qo'yiladi. Chunki nima deydi? Nosoz avtomobilni boshqarayotgandek hisoblanadi. Shuning uchun gaz aktini vaqtida o'tkazish kerak. Viloyatlar aro postlarda aptechkalarni tekshirishga haqqi bormi? Yo'q, viloyatlar aro postlarda haqqi yo'q. Faqat reydlarda tekshirish mumkin. Aptechkada sertifikati bo'lishi shartmi? Sertifikati bo'lishi shart emas, lekin dorilarni bo'lishi shart. Litsenziyali taksiga remen taqmasdan yurish mumkinmi? Mumkin bo'lsa qayerda yozilgan? E'tiboring, gay xodimlari bilan talashib qoldim remen to'g'risida. Shu remen haqida sal muammoli joyi bor, Lexus'da yozilgan. Demak 292-qarorda adashmasam. Ruschada mumkin, o'zbekchaga tarjima qilganda mumkin emas bo'lib qolgan. Lineyni bilan marshrutni degan narsa bor. Demak, aslida ruschadan haydovchiligi to'g'ri aytadigan bo'lsa, aholi yashash punktlarida va piyodalar bo'lganda mumkin remensiz harakatlanish. Bu narsani nimaga tatbiq etishdi? Remen taqib yurganda, demak, taksistlarimizni bir ikkitasini shu pulni olish maqsadi yoki boshqa bir g'araz niyatda yurganlar remen bilan bo'g'ib jarohat yetkazishini oldini olish maqsadida bu narsaga ruxsat berildi. Agar bir o'zingiz bo'lsangiz remen taqishingiz shart. Oldingizda yo orqangizda piyodalar bo'lsa, taqmasligingiz mumkin. Faqat aholi yashash punktida, aholi yashash punktidan tashqarida 100 km/soat tezlikda harakatlanayotganingizda обязательно taqib olishingiz kerak, sababi baribir tezlikda har nima bo'lishi mumkin. Salom, pardaga ruxsat berildimi? Oldindan rahmat. Orqa yon oynalarga pardaga qachonlar ruxsat berilgan? Mani mashinamni hech narsa yozmasdan jarima maydoniga qo'yishdi. Qanday qilib olib chiqsam bo'ladi? Maslahat bering. Qanaqa qilib mashinangizni hech narsa yozmasdan jarima maydoniga qo'yish mumkin? To'liqroq ma'lumot bersangiz, qo'yib sizga aytamiz. Tadbirkorlarga kamera berildi. Ular ham zinakka qarab qo'yadimi tezlikka? Endi har xil narusheniyaga qo'yishi mumkin. Sobir Ismatovga javobimiz. Hujjatlarim tekshirdi, jarima maydoniga bordi. Planshetga uni aniqlik kiritish kerak. Nimaga qo'yganini gay xodimni o'zidan so'rash kerak. Hujjatlarim joyida edi 100%. Balandroq o'qib bering. Nima ish qilyapsiz? Hujjatlari joyida bo'lsa, hech unaqa qo'yish mumkin emas. Assalomu alaykum. Svetofor oldidagi chiziqni bosib qo'yganda ogohlantirish. Gay xodimi ogohlantirish berishga haqqi yo'q. Uni sud ogohlantirish berishi mumkin. Lekin insongarchilik yuzasidan gay xodimlari ham ogohlantirish berish mumkin. Luboy qoidabuzarlikda, narusheniyada, demak, ogohlantirish berishingiz mumkin. Assalomu alaykum aka, Hormiy qo'yilib yo'ldagi siz bilan suhbat qilgan mayor proverkaga to'xtatib, bagaj tekshiraman dedilar. Bunga haqliman. Bagaj tekshirishga ham haqqi bor. Ikkita xolis va akt dalolatnoma tuzganda tekshirishga haqqi bor.
yangi mashina 1 yildan keyin Texas Motor'dan o'tishi kerakmi? Aslida 2 yil deb aytilgan, lekin davomida yana qo'shimcha qilib aytib qo'yilganki, 1 yil yangi ro'yxatdan o'tgan transport vositasi 2 yilda bir marta deb aytilgan. Lekin ishlab chiqarilgan yili ham hisobga kiradi deb, demak keyingi yili ham yana 1 yil hisobiga kirib, 1 yil to'liq ichida bir marta o'tkazib olasiz. Keyingilari 2 yilda bir marta o'tkazasiz. Demak 31-oktyabr kuni oldingiz, keyingi 31-oktyabrgacha bitta o'tkazasiz. Keyin esa har 2 yilda bir marta o'tkazasiz. Timur Bozorbayevga javobimiz. Assalomu alaykum. Savol: aka, mashinani eshiklaridan tashqaridagi oynalarni ta'mirlash mumkinmi degandek. Bundan tushunsak, damaslarda o'rta eshikdan keyingi oynalarni ta'mirlovka qilsak bo'ladimi? Halim Jo'rayev savollariga kelsak, demak javob berishdi o'sha Ichki ishlar vazirligi tomonidan. Oynalarga mumkin emas. Otabek Mashrabovga ham yozilganki, fortishga tuynuk deb yozilgan. Fortishga tuynuklarga mumkin. Eshikka yopishmagan orqa oynaga damasligi mumkin emas deb bilaman. Salom, xayrli kech, charchamanglar. Gaylar narshinasi ko'rdingiz, to'xtat. Gayini narshinasini aytingiz unga. Ularning jahli chiqib sizning hujjatlaringizni so'rab qo'ymaydi. Ularga ko'rsatish shartmi hujjatlaringiz? Agar gay xodimi sizni ushlagan bo'lsa, ko'rishingiz kerak. Agar gay xodimi siz bilan tanishmoqchi bo'lsa, faqat shaxsingizni tasdiqlovchi hujjatni taqdim etishingiz mumkin. Sobir Ismatovga javob. Xon Kirgizbayev: tez yordam mashinasi Qizilda o'tsa bo'ladimi vaziyatga qarab? Tez yordam mashinasi, tez tibbiy yordam mashinasi bo'lsa kerak. Menimchalik gapirayotganlari. Xo'p, mumkin. Agar qizil ko'k mayoqchasi yoqilgan va qo'shimcha dovush ovozli dovushlar bilan harakatlanayotganda mumkin. Burxon Kirgizbayevga javob. Departament xodimlari jezl bilan to'xtamasa bo'ladimi? Endi ular ichki ishlar organi emas, ichki ishlar organi xodimlari to'xtashingiz kerak. Aslida gay xodimi to'xtatib berish kerak, qo'shma reyd o'tkazilishi kerak. O'sha reyd haqida qog'oz bo'lishi kerak, shu qo'shma reyd o'tkazilayotganligi haqida va o'shandan keyin gay xodimi sizni to'xtatib bergandan keyin departament xodimi siz bilan muloqotga kirishishi kerak. Hozir o'sha savolga tumankaga oq lampochka qo'yganman, mumkinmi? Agar zavod tomonidan ishlab chiqarilmayotgan bo'lsa, boshqa o'shanga o'xshash turdagi lampochkalarni qo'yish mumkin. Aka, men mashinani 2020-16-fevralda chiqqanda Texas Motor'dan o'tishim kerakmi? O'tishingiz kerak 2021-yil 16-fevralgacha. Qaysi tomonidan, demak, haq-huquqingizni talab qilib, yaxshilab o'qib, demak, kitoblarga asoslanib bir o'rganib chiqsa, balki o'sha 2 yilda bir degan narsa bordir. Endi hozir u sekret aytib qo'ysam, juda bir bo'lib qoladi. U sekretni hozir ayta olmayman. Keyin bir yana bitta отдельно mavzu qilib chiqazamiz bu narsani. Gaylar qancha o'zgaradi? Qachon o'zgaradi? O'zgaryapti gaylar. Melik Jeksonga javobimiz. Abdulaziz Abdurahmon: boshqa viloyatlarda bilmadik-ku, lekin Toshkent shahrida, poytaxtda ancha muomala jihatidan o'zgarishgan. Hech bo'lmaganda, mana aytib o'tib ketay, hech bo'lmaganda mana shu kameringizni yoqib qo'ysangiz, mayli bizga jo'natmang yoki boshqa blogerlarga o'tdagi suhbat jarayonlarini ko'rsatmanglar, jo'natmanglar. Bir xil insonlar bu narsani ma'qul deb topishmaydi-da. Videoga olishi ham ma'qul deb topishmaydi. Bilmadim nimaga unaqa tushunchada qolib ketishgan ular. Mayli sizlar videoga olib kimgadir jo'natib uni ijtimoiy joylashtirmaydi, lekin o'zingizlar haq-huquqinglarni kelajakda agarda o'sha jarayonning ustida sizlarga nisbatan noto'g'ri muomalada bo'lsa yoki noqonuniy ishlashayotganligini siz isbotlab berishingiz uchun sudga o'tbetga murojaat qilishingiz uchun qo'lingizda hujjat, dalil bo'lishi kerak. Shuning uchun maslahat bergan bo'lardiki, kameringizni yoqib qo'ysangiz, buni hech qanaqa ziyon tarafi yo'q. O'shandagina ular muomalaga o'zini kitobda yozilgan bo'yicha, qonun bo'yicha gaplashishga o'tib olishadi. Agarda shu video yoqilmagan bo'lsa, sizning kamerangiz yoqilmagan bo'lsa, ular xohlagancha eski yo'nalish bo'yicha siz bilan muloqotga chiqaverishadi har doim. Quyoshni qaytaruvchi oq plyonkani yopishtirsa bo'ladimi? Mumkin emas oq plyonka yopishtirish. Family Tashkent logosini qayerdan olsa bo'ladi? Telegramda Family Tashkent guruhi bor, ana o'shandan olsangiz bo'ladi, adminlaridan murojaat qilib. Inomarka mashinam bor, Blижний farasi bilan tumankasi Xinon. Bunga gay ruxsat beradimi?
Agar zavoddan chiqqan bo'lsa, ruxsat beradi Rustam Po'latov. Boshqa telegramingiz yo'qmi? LED fari qo'yganman. Yo'q, Nexia'ga 2 ga mumkinmi? Agar zavoddan chiqazilmayotgan bo'lsa, mumkin. Xurshid Mavlonov. Yo'nalishli marshrutga, ya'ni Damas'da liniyada yuraman. Menga remen taqmasdan yurishim mumkinmi? Agar shu taksoparkingiz bo'lsa, haqiqatdan lineyni deb shu marshrutlar belgilangan bo'lsa, mumkin. Halim Jo'rayevga javobimiz. Olimjon Abdullayev, menda sekret kulchatirlar bordi. Gay ko'rsa tekshirishga haqqi bormi? Signalimniki 9 ta. Agar red bo'lsa, tekshirishga haqqi bor. Olimjon Abdullayev. Bexosmotr so'roq o'tgan bo'lsa, shtraf yo'qmi? Yoki bor shtrafi. Cobaltga 16 diskga qo'ysak bo'ladimi? Uni agar texnik xarakteristikasida ruxsat berilgan bo'lsa, любой mashinada qaysi shinalar qo'yilishi mumkin bo'lsa, shunda eshigini ochsanglar, tagida nakleyka yopishtirilgan bo'ladi, o'sha yerda ko'rsatilgan bo'ladi. Qo'yish ruxsat berilgan bo'lsa, ruxsat bor. Agar yo'q bo'lsa, u ruxsat yo'q. Menga noqonuniy protokol tuzdi. Sud bekor qilsa, gay protokolini to'laydimi? Sud faqat bekor qilib beradi, gay to'lamaysiz, siz ham to'lamaysiz. Shuhrat Safarovga javobimiz. Farhod, ishlaringizga omad to'g'risini aytyapsiz. CPX xodimlari o'zgarishyapti, faqat poytaxtda. Viloyatlarda ham balki o'zgartirayotgandir. Viloyatlarda ham blogerlarimiz bor. Aka-ukadan mashinani nomiga o'tkazish qancha? Aka-ukadan mashinani o'tkazish, begonadan mashinani o'tkazganda 100% pul to'lasangiz, masalan 1 million to'lasangiz, aka-ukadan o'tkazayotganda 5% ni to'laysiz. Demak, aka-ukadan 5% ni to'lanadi. Agar notariusga 100 ming so'm to'laydigan bo'lsangiz, aka-ukadan o'tayotganda 5 ming so'm to'lanadi. Demak, 1 million to'lasangiz 50 ming so'm to'laysiz. Eurobetondan savoliga javob berildi. Orqa oynaga tonirovka qo'ysak bo'ladimi? Necha foiz bo'lishi kerak? Orqa oyna deganda, orqa oyna ikki xil bo'ladi. Yon oynasi bor, lobovoy bor. Lobovoyga 100% gacha mumkin. Orqa bokovoy yon tomon oynalariga esa eshigi ulangan yo eshigi ulanmagan yon tomondagi oynalarga 30% gacha mumkin. Agar zavod tomonidan o'zi 10% qoraytirilgan bo'lsa, 20% tonirovka ko'rishingiz mumkin. Demak, o'zingizning oynangiz zavoddan 30% qoraytirilgan chiqsa, Timur Bazarbayevga javobimiz, siz o'zi uni qo'shimcha qoraytira olmaysiz. Salom aka, yo'l qoidalari haqida haydovchilar o'z huquqini bilish uchun qanaqadir programma bormi? Oldindan rahmat. Bor, Vazirlar Mahkamasining 975-qarorida haydovchi gay xodimi o'rtasidagi munosabat yozilgan. 370-qarorda esa yo'l harakati qoidalari yozilgan. Lotinchasi ham bor, kirilchasi ham bor, ruschasi ham bor. Demak, javobni G'iyos Kenjayevga berdik. Jamoat nazorati logotipi bormi? Jamoat nazorati logotipi yo'q. 10% tonirovka polniy qo'yib yursa bo'ladimi? Polniy 30% gacha mumkin hamma oynaga. Gaylar tunda soat 2 da ishlashi mumkinmi? Body kamerasi yo'q. Body kamerasiz umuman ishlashga haqqi yo'q. Body kamerasi bo'lmasa, siz hattoki to'xtab body kamerasi yo'q bo'lsa, o'ziga ogohlantirib, yo'lingizda davom ettirishingiz mumkin. Body kamerasi yo'q ekan, men siz bilan gaplasha olmayman deb davom etishingiz mumkin. Iloj bo'lsa qo'ydi. Buni prezidentimiz aytib o'tganlar, Michael Jackson. Sizga javob berdim. Sabir Ismatov, maxsus otryadda dislokatsiya bo'lmaydimi? Dislokatsiya bo'ladi. Ko'chirmasi bo'ladi, original emas. Shularga savol bersangiz bo'ladi. Family Tashkent logotipini so'raganlar, mana o'zlari ham yozyaptilar. Family Tashkent nickname bilan yozganlar. O'sha o'zlariga murojaat qilsanglar, aynan admin hisoblanadi. Admin emas, даже владелец deydi. O'sha kanalni ochgan odam. Gruppani. Obitga o'zini gruppangizdan tashab qo'yarsiz. Uz Drivers kanali Telegramda o'zimning gruppam emas, kanalim u. O'shaning keyin gruppasi ham bor. 324 bilan 327 ta'sir oralig'i bir xilmi? Taqiqlovchi belgilarning oralig'i eng yaqin chorrahagacha hisoblanadi. 324 ham, 327 ham, demak taqiqlovchi ishora hisoblanadi. Salomat bo'ling.